muramafiya mafiyoz degan profilda birodarimiz akalar ustoz ayolning yuzi avrat hisoblanadimi deyaptilar ayolning yuzi yoki qayeri avrat hisoblanishi to'g'risidagi masalalar ya'ni bo'linadi masalan namozda ibodatda ayolning yuzi avrat lekin nomahram uchun ayol kishining hamma turishi avrat aslida bir marta qaragan paytingizda yuzi ochiq bo'lsa ikkinchi marta qaramaslik uchun ikkinchisi avrat hisoblanadi demak bunga o'xshagan narsalarda biroz nima bor farq bor o'sha jihatdan turkiy eski qadimgi tillarimizga e'tibor bersangiz ayolni ayolingizni avrat deb nomlangan ilgari hadisdan yani. ayol hammasi avrat nomi avrat ya'ni e, or qilinadigan boshqa birovlardan to'siladigan boshqa birovlarga ko'rsatilmaydigan himoya qilinadigan nomus ma'nosidagi shu sababdan ayol kishiga o'sha şey, o'zini mahramlari e'tibor qaratishligi mahramlardan boshqaga ayolni iloji boricha himoyasida erkaklar olib yurishligi o'z nomusini qanday himoya qilsa avrat nomus ma'nosida nomusni arabchaga tarjima qilsangiz avrat bo'ladi o'zi bizni o'zbek tilimizdagi nomusni tarjima qilsangiz arab tilida avrat bo'ladi ya'ni or qilinadigan boshqalarga ko'rsatilmaydigan himoya qilinadigan ma'nosida <laughs>